kimgadir qosh, kimgadir ko'zsiz. Xizmatda biz biror gap so'zsiz. Ikkita bo'lsa bittasi sizsiz. Sizlarda ham menyular ko'payib ketdi. Hazil. Assalomu alaykum, kanalimiz doimiy obunachilari, charchab qolmayapsizlarmi? Ana shu yuzingizdan tabassum hech ham aramasin, hech qachon kasal bo'lmanglar. Baquvvat o'ynab kulib zo'r bo'lib yuringlar. Bugungi menyumiz 4 rasmdan 3-chi rasmga yetib kelyapti, ya'ni qizilchali salat, vitaminli salat, mazali salat tanishtiramiz. 4 dona qizilchani qaynatib olganmiz, yaxshilab pishirib olganmiz. 4 dona qizilcha kerak bo'ladi. 2 dona oddiy bodring, ya'ni tuzlangani ham bo'ladi, tuzlanmagan svejisi ham bo'ladi. Yarim dona qizil piyoz, oq piyoz ham bo'ladi, biz qizil piyozdan foydalanyapmiz. 1 dona sabzi, oddiygina kichikroq sabzi kerak bo'ladi. Sirtdagi feta, ya'ni brinza kerak bo'ladi. Brinza bo'lmasa, oddiy qurut ham bo'ladi. Buni tushuntirib o'tamiz nimaga ishlatishimizni. Ozgina ukrop, piyoz kerak bo'ladi. Tabga qarab limon soki, yong'oq tabga qarab, tuz tabga qarab, shakar tabga qarab. Sabzini ozgina o'ldirib olish uchun uksus 9% uksus kerak bo'ladi. Zapravkasi uchun olivka yog'i yoki oddiy semichka yog'i kerak bo'ladi. Boshlaydi masalan. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim yuzimizni yorug' qilgin. Banisada yotgan bemorlar dardlariga Alloh shifo bersin. Sabzini chiqarib olsak tayyorkadan. Tamga qarab ozgina uksus qo'yib turib, ozgina shakar solamiz va tuz solamiz. Bo'ldi, endi buni sal-sal aralashtirib olib qo'yamiz. To'g'ri, qizilchalarni to'g'rab tayyor qilgunimizga qadar bu yumshoq tayyor bo'lib qoladi. Ana endi qizilchani imkon qadar shunaqa qirg'ichlar bo'lsa, qirg'ichdan chiqaramiz. Agar qirg'ichda imkoni bo'lmasa, oddiy pichoqda ham bir xil qilib somoncha shaklida turg'asa bo'laveradi. Biz qirg'ichdan chiqarib olamiz. Chiroyligina bo'ldimi? Ana endi bunga ekskalibrlari biz chiroyli ishlab beringlarchi. Piyozni somoncha shaklda qilib ingichka-ingichka to'g'rashga harakat qilishimiz kerak. Chiroyligini o'rta qismini somaymiz. O'rtasi kerak bo'lmaydi ana. Qani, sekin olamiz. Ana shunga qo'shamiz. Ana endi bunga tabga qarab limonni sokini qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yetti 10 gramcha bo'ladi-da sok. Shakar tabga qarab. Chunki qizilchani ko'pi shirin bo'ladi, ko'pi bemaza bo'ladi-da. Ana shuning uchun tabga qarab deyapmiz. Ozginagina tuz ko'p kerak emas, ozginagina. Ana endi zapravka uchun yog'. Bismillahirrohmanirrohim. Ana endi buni aralashtirib turamiz, marinov ko'p turadi. Ana endi tuzlangan bodringni to'rg'ab olamiz somoncha shaklida buni ham. Oshga suv to'rg'aymiz, ana shuni ingichkaroq qilib to'rg'ab olamiz. Salatimiz deyarli tayyor mana. Bodringni ham qo'shamiz. Ana.
Bodringni ham aralashtirib qo'ydim mana. Uzukka ko'z qo'ygandek nosqoqi nos bo'ldi, yaltira mana. Bundan chiqayotgan hit. O'sha kun men mas edim. Degandek bo'ladi. Qani biz ekskalay boramiz. Ozgina piyoz to'rg'ab oldik, buni ukrashina, buni ichiga qo'shib olamiz, bunisini ukrashinaga qo'yamiz. Ukrashinaga addeniyadan yaproqlardan olamiz. Har qanday insonni jalbini oladi, har qanday insonni ko'ziga tushadi bu. Kelgan mehmonga shuna qilib addeniyadan qo'ysalaring, mashhur yorvorjon bo'ladi. Mana yaproqlarni ko'chirib olyapmiz. Bu restoranski variant. Bunisi ukrashina uchun. Ana endi bu to'rg'alganimizni qo'shib olamiz bunaqa. Sabzi ham tayyor mana, sabzi ham yumshoqqina bo'lib qoldi, tezda. Suvni qo'shmay, o'zini qo'shamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Rang-barang. Duq-duq-duq olamda yo'q, senda go'zal dunyoda yo'q, voy yora. Bismillahirrohmanirrohim. Deyarli tayyor. Mana endi biz nima qilamiz? Imkoni bo'lsa yong'oqni duxovkada 5-6 daqiqa 180 gradus ushlab turishimiz kerak, yana ham mazali zo'r bo'ladi. Buni endi maydalab ustiga sochamiz. Ukrashina. Mana endi imkoni bo'lsa aytdim-ku, brinza ishlatamiz yoki brinza bo'lmasa oddiy qurt. Qurtni yaxshi nomib turib, ustiga uqalab-qalab sop qo'yamiz. Albatta tayyorlab ko'ring, ota-onangiz duosini oling. Qaynatangiz duosini oling. Albatta tayyorlab ko'ring. Bizi barcha tayyorlayotgan videolarimizni imkoni boricha tayyorlanglar. Albatta o'xshaydi. Birinchisi o'xshamasa, ikkinchisi o'xshaydi. Yuzingizdan tabassum aramasin deb. Sekin tartib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bomba. Bizi qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga alohida minnatdorchilik bildirib qolamiz. Sog' bo'linglar. Keyingi va yangi reseptlar ko'rishguncha boshingizga aziz.